Ma'lum bir jihatlarga hozir e'tiboringizni jalb qilmoqchimiz. U zot alayhi salovatu vasallamga payg'ambarlik 40 yoshda keladi. Payg'ambarlikdan keyin namuna bo'lishliklari tabiiy. Payg'ambar namuna bo'lishlik kerakdi. Ammo lekin payg'ambarlikkacha ham namuna bo'lganlar. E'tibor qaratinglar. Birovni falon yoshdan keyin shu to'at ibodatga o'tganlar zo'r o'shandan keyin chiroylilar deymizda. Avvalgi vaqtini shunda ham unutamiz. Ammo payg'ambar alayhi salovat va salomnikini hayotlarini Alloh taolo 40 yoshga yetgunlaricha ham gunohi ma'siyat xatolardan Alloh taolo begona etgan payg'ambarlikdan keyin ham shunday qilgan. Payg'ambarlikdan keyingisini tushunamiz deydi ulamolar. Payg'ambarlikkacha ham gunoh qilmasliklari bu nima hol deysiz? Ulamolarning bu haqdagi javoblari juda ham go'zal. Nimaga desa, payg'ambar alayhi salovat va salomni Alloh taolo xuddi Qur'on o'qib birovga yetkazishlikda oila qurib oilaga namuna bo'lishlikda. Odoblari keyin paydo bo'lib qolmagan, avvaldan ham odoblari go'zal ekanligini ko'rsatishlik uchun Alloh taolo 40 yoshgacha ham go'zal xulq-atvorlik qilib qo'ygan. O'shangacha 40 yoshgacha 15 yil turmush qurib qo'ygan odamlar payg'ambar alayhissalom. O'sha hayotlari ham faqat namuna bo'lgan. Nabiy alayhissalovatu vasallamni avvaldagi payg'ambarlikgacha bo'lgan xislatlarini o'zi ham nihoyatda yaxshidir. Men shu o'rinda nazarda olganim payg'ambarlikdan keyingi holat emas, payg'ambarlikgacha bitta ayollari bilan yashaganlar, Hadicha roziyallohu ta'ala anha bilan. Va u kishi bilan bo'ladigan munosabatlari, muomalatlarining hammasi faqat adolat ustida, saxovat ustida, yaxshilik, mehr muhabbat ustida qurilgan bo'ladi. Va payg'ambarlikdan keyingisini endi indamay qo'yaveramiz. Nimaga? U zot alayhi salovatu vasallamga Qur'oni Karim nozil qilingan va payg'ambar alayhi salomning xulqlari haqida so'ralganida Oysha onamiz nima deganlar? Kana xuluqu Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam al-Qur'on. Payg'ambar alayhi salomning xulqlari bu Qur'onda deganlar. Qur'oni Karimga to'liq amal bir gavdada, bir jismi jonda ko'ringan bo'lsa, o'sha gavda, o'sha jismi jon Muhammad alayhi salomning gavdalari hisoblanadi. Tamomila Qur'oni Karim bir shaxs misolida ko'rinadi. Kimning misolida? Payg'ambar alayhi salomning misollarida.